Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Barchangizga Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Avvalambor jamiki mana shu ota-onalarga, opa-singil, aka-ukalarga hammalariga Qurbon hayit muborak bo'lsin. Qolaversa mana shu chet yillarda uzoq yurtlarda yurgan vatandoshlarimizni ham hammalarini Qurbon hayit bayramlari bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Shu ota-onalarining baxtiga ular ham doim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Yaxshi kunlardan keyingi yillarga ham, Ramazon oylariga ham, Qurbon hayit bayramlariga ham oilalarini bag'riga borib oilalari bilan, farzandlari bilan Qurbon hayitlarini birgalikda o'tkazish hammasiga nasib qilsin vatandoshlarga. Yana bir bor Qurbon hayiti hammalaringizga muborak bo'lsin.